Ikki mamlakat o'rtasida kuchayib borayotgan ziddiyat jahon hamjamiyatini tashvishga soldi. Davlat rahbarlari shoshilinch yig'ilishga chaqirishyapti. Yuzaga kelgan vaziyat xususida o'z fikrlarini aytyapti. Ekspertlar esa o'z navbatida yirik to'qnashuvga chap berish mumkinligiga umid bog'lashyapti. Agar bugungi kunda Washington Eron yetkazgan zarba natijasida birorta amerikalik askar yoki amerikalik xaloq bo'lganini tan olganida, casus belli, ya'ni oldindan aytish imkonsiz bo'lgan oqibatlarga olib keluvchi Eron-Amerika urushi uchun sabab topilgan bo'lardi. Amerikaliklarning bunday qadam qo'yishni istamasligi tabiiy. Yevropa ittifoqi ham tomonlarni muzokara yuritishga chaqirmoqda. Yevrokomissiya vakillari Eron atrofidagi vaziyat yuzasidan shoshilinch yig'ilish o'tkazdi. Ursula von der Leyen Qo'shma Shtatlar va Eronni qurol ishlatishni to'xtatishga chaqirdi. Muloqot maydoni ochilishi uchun qurol ishlatishdan darhol voz kechish kerak. Biz muzokaralarni yangidan boshlash uchun barcha zarur choralarni ko'rishimiz zarur. Yuzaga kelgan vaziyat Yevropa ittifoqi uchun transport, energetika, migratsiya, iqtisodiy rivojlanish sohalarida salbiy oqibatlarga olib keladi. Ayni vaqtda mamlakatlar orasidagi ziddiyat dunyo iqtisodiyotiga neft narxi ko'tarilishi bilan ta'sirini ko'rsatdi. Qora oltin narxi bir barrelga $65 tashkil qildi. Brent markasi narxi deyarli $70 yetdi.